ikki ming yigirma ikkinchi yil yakuniga qadar har bir aholi punkti o'n megabit soniyadan kam bo'lmagan ma'lumotlarni uzatish tezligidagi internet tarmog'iga ulanish imkoniyatiga ega bo'ladi bu raqamli o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasini tasdiqlash va uni samarali amalga oshirishga qaratilgan prezident farmonida nazarda tutilgan farmonga muvofiq ikki ming yigirmanchi yil birinchi noyabrdan barcha vazirlik va idoralar mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarida amaldagi rahbar o'rinbosarlaridan biriga raqamlashtirish bo'yicha o'rinbosar vakolatlari yuklatiladi investitsiya r hamda jalb etilayotgan xalqaro moliya institutlari xorijiy hukumat moliya tashkilotlari va donor mamlakatlar mablag'larining besh foizdan kam bo'lmagan qismi raqamli komponentlarga yo'naltiriladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi yanvardan fuqarolar tomonidan tizim boshqaruvi axborot xavfsizligini ta'minlash va boshqa talab yuqori bo'lgan yo'nalishlarda xalqaro it sertifikatlarini olish xarajatlarining ellik foizgacha bo'lgan qismi qoplab beriladi tajriba tariqasida jismoniy shaxsga identifikatsiya id kartasini berishda davlat organlari bilan elektron munosabat munosabatlarni yo'lga qo'yish uchun uning shaxsiy kabineti shakllantiriladi barcha uchun ochiq bo'lgan mahalliy dasturiy mahsulotlar va it xizmatlar elektron platformasi yaratiladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi iyuldan ochiq ma'lumotlar portalida davlat xaridlarini amalga oshirish patentlar dori vositalarini ro'yxatga olish va boshqa umum foydalanishdagi statistik ma'lumotlar onlayn joylashtirib boriladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi avgustdan davlat bojlari yig'imlar jarimalar va boshqa majburiy to'lovlarni onlayn rejimda to'lash imkoniyati yaratiladi ikki ming yigirma birinchi yil birinchi sentyabrga qadar esa har bir tuman va shaharlarda mavjud infratuzilma obyektlari negizida aholi ayniqsa yoshlar va ayollar uchun raqamli texnologiyalar o'quv markazlari ochiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi yanvarga qadar barcha mashhur sayyohlik joylari yuqori tezlikdagi internet bilan ta'minlanadi ikki ming yigirma uchinchi yil yakuniga qadar barcha tuman va shaharlarda mavjud ta'lim muassasalari negizida ikki yuzdan ortiq informatika va axborot texnologiyalarini o'qitishga ixtisoslashtirilgan maktablar bosqichma bosqich tashkil etiladi farmon bilan raqamli o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasi hamda uni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi hamda ikki ming yigirmanchi ikki ming yigirma ikkinchi yillarda hudud va tarmoqlarni raqamli raqamli transformatsiya qilish dasturlari ham tasdiqlandi